maktablarımız zaman talabiga cevap bermeyapti desek bu adolatdan bo'ladi. Oxirgi mana shu 20 yilda maktablarning moliyalashtirish ikkinchi darajali masala sifatida ko'rib qoldiq usulda pul ajratilgan. Tizimli bu maktablarni rivojlantirish, o'qituvchilarni maoshlarini ko'tarish, o'qituvchilarni shart-sharoitini joy-joyiga qo'yish, o'qituvchini jamiyatimizda agar obro'yini ko'tara olganda edik, qolgan hamma sohamizda o'zgarish bo'lardi. Lekin ming afsus, hozir mana shu soha bizni qiynayapti. Prezidentimiz maktab ta'limini sifatini oshirish, maktab ta'limini umuman qayta ko'rib chiqish bo'yicha qat'iy vazifalar belgilab berdilar va eng asosiysi bu maktabni jamiyatdagi rolini oshirish va shu sohada prezidentimizni ta'bir joiz bo'lsa inqilobiy o'zgarishda qilish degan vazifani oldimizga qo'ydilar. Kerak bo'lsa dedilar, eng yaxshi o'qituvchilarga imtiyozli bo'ladigan uy-joy sharoit yaratib berish, imtiyozli yana bir avtomobilga kredit berish masalasi yoki yana bir oilalarni umuman qayta ko'rib chiqish masalasi. Yaxshi mutaxassis bo'ladigan bo'lsa, oyligi zo'r bo'lsin va o'zini ustida ishlashga sharoit yaratilsin. Maktabga ishga kiraman degan qator odamlar turadigan darajagacha olib chiqinglar degan vazifa qo'yildi. Muhtaram yurtboshimiz oldimizda aniq vazifa qo'ydilariki, o'qituvchilarimizni paxta terimi yoki tozalash, majlislar obuna qilish bo'lgan, demak, majburiy ishlarga jalb etmaslik bo'yicha ham aniq topshiriqlar berildi. Yana bitta yengillik shundan iborat bo'ldiki, xalq ta'lim vaziri qoshida maxsus nazorat huquq xizmati tashkil etish. O'qituvchilarimizni turli qanaqadir vaziyatda bo'lganda ularni huquqiy himoyalash masalalari bilan ham shug'ullanadi.